Bo'yi baland Cobalt ko'rganmisizlar? Katta g'ildiraklar taqilgan, off-roadga tayyorlangan. Qo'lim sig'ib ketyapti. Ha, klirenslarni ham ko'rsataman. Balonni qaranglar turishini. Loyjangi tayyor mashina. Tog'larni zabt etishga. Hali bitsa ishga chiqadi. Balandligi nechi? Klirensi 27 ekan, qaranglar. Yaxshigina ko'tarilgan. 2 dyuym balandlashtirilgan ekan mashina liftlarni. Orqa chulok turishini ko'rdinglarmi? Shu sizlar bilan bo'lishay deb shu videoni olyapman, ko'ringlar deb. Richaklarning turishini qaranglar oldida. Balonlar ham jiddiy. Obuna bo'lib qo'ysanglar, shunaqa videolardan ko'p-ko'p ko'rib turasizlar, xudo xohlasa.